Today is December 21st, 2018. Today we're going to talk about have something done. It's better we say that or that. Okay, look, the mountainlar. Biror bir odamni chaqirib, biror bir ishni yumushimizni qildirsak, ana shunda ishlatamiz. Masalan, look at this example. The roof of Liza's house was damaged. Liza'ning uyining tomi was damaged in a storm. O'sha shamolda zarar yetdi. Sir, shuning uchun she called a builder. U quruvchini chaqiribdi. Yesterday a man came and repaired it. O'sha bir kishi kelib tuzatib ketibdi. Lisa had the roof repaired yesterday. Lisa kecha tomini tuzattirdi. Lisa, agar qara, Lisa repaired bo'lsa, tuzatdi. Look, let's compare. Lisa repaired the roof yesterday. Lisa, okay, let me just write it. Kecha tomini tuzatdi. Bunda o'zi tuzatgan bo'ladi. Endi Lisa, e'tibor beringlar, mana bu yerda roof ikkala fe'l o'rtasida keladi. Mana bu yerda. Lisa had the roof repaired. Oxirida kelmaydi, fe'ldan keyin kelmaydi endi. Lisa had the roof repaired. Lisa tomni tuzattirdi. Nima qo'shilyapti endi? Tuzatdi, tuzattirdi. Look at other examples. Mana boshqa misollarga qaraydigan bo'lsak. Where did you have your hair cut? Sochingizni qayda oldirdingiz? Okay? Where did you have your hair cut? Endi where did you cut bo'lsa qayda olding, o'zing olgan bo'lib qoladi. Where did you have your hair cut? Sochingizni qayerda oldi? Mana endi nima qo'shilyapti? Oldirdingiz. Qayerda oldirdingiz? In the job for Asadbek, you answer the question. Sochimni Andijonda oldirdim. I had my hair cut. In okay, look. Qara, agar I cut my hair deyapsan, unda nima bo'lib qoladi? I cut my hair. Sochimni oldim, bor ancha bir o'zim olib keldim. Okay? No. I had my hair cut. Endi qaranglar. Agar shu I have bo'lib qolsa-chi? Oldiraman. U odatiy holat. Sochimni men Andijonda oldiraman har doim. Okay? I have my hair cut in Andijon. Okay? Okay, in that address. Look, endi I am having my hair cut. Let's say we don't need this one. For example, someone calls me. Telefon qildi. What are you doing? Where are you? Haydasan. I'm having my hair cut. Sochimni oldiryapman. I am having my hair cut. Sir, your hair looks nice. Sochingiz ko'rinishi yaxshi. Have you had it cut? Kestirdiniz mi? Yani, have you had it cut? Aldırdınız mı saçınızı? Keltelettiniz mi maç? Okay? Sir, our neighbor has just had a garage built. That's right. Koşnumuz yakında garaj kurdurdu. Has just built a garage. Garaj kurdu. Our neighbor has just had a garage built. For example, here, mana biz
Uykudur yaptınız bu sır. We are having a house built. We are having a house. Yeah, right. We are having a house built. Biz uykudur yaptınız. Now, Malia, tell me. Look, man, men, yok ki, o, maşinasını yudur yaptı. His car. That's right. Wash it. Etibarı da bana bu başta ettim. Yani bu yerde fiilinin çiçekli kirledi her daim. Burası da hepten ki fiilinin çiçekli kirledi. Yani past participle. Okay? Example. He is having his car washed. He is having his car washed. Okay? Now, you tell me. Endi men shu yerda har doim mashinamni yuvdiraman bo'lsa-chi? I always have my car. That's right. Wash it here. What's wrong? I always have my car washed here. Her daim saçımda mashinamni shu yerda Endi o'tgan zamondachi, masalan, kecha shu yerda yuvdirdim mashinamni. Busi nima qoladi endi? That's right. I had my car washed here. Mashinamni shu yerda yuvdirdim. Yersen. Look. We are having the house painted this week. Hafta biz uyumuzu painted. Boyatır yapmış. Özümüz boya yapmış. We are painting the house. Özümüz boya yapmış. We are having the house painted. Uyumuzu boyatır yapmış. Okay, for other people. Başka demek. By other people. How often do you have your car serviced? Maşinenizi siz kaçıda bir kursatasız, yani hizmet kursatasız. I think you should have that card cleaned. Benimce siz bana bu palto bizde tazalatır başız kerek. Yani himcis ki gobar adımak için. I think you should clean your cards bizde. Özüz bir tazalatır başız kerek. I think you should have that card cleaned. O bari, himcis ki tazalatır başız kerek. I don't like having my picture taken. Rasmga olishni ko'raman. I don't like taking rasmga olishni ko'raman o'zim. Endi boshqa odam meni I don't like having my picture taken. Now, Sharahan, tell me. Look, biz yangi yilga to'rt pishitiryapmiz. We are having katta shokoladni tort. We are having chocolate cake. That's right. For a new year. Oops. Correct. Look, we are having a big chocolate cake made for a new year. And we are making a big chocolate cake. Pişir yapmaz. We are having a big chocolate cake made. Pişir yapmaz. Okay, I'm having a beautiful dress made. Kolektiftir yapma. Ladies, I am having a beautiful dress made for the wedding. Okay? Kolektiftir yapma. Okay? Sir, now, that Rahman Asadik, tell me, look, sir, men, inşaimli teşhitir yapma. You say,
That's right, check it. And the kim geldi bas basile isler de basa bayanın by my teacher. I'm having my essay checked by my teacher. Ben inşaımını otuçumuzu tekşirtir yapmam. I'm having my essay checked by my teacher. Okay, look. In the agar ortada have somebody keladigan bo'lsa, unda do shit am sek. Fe'lning o'zi kelar ekan. Agar ortada narsa keladigan bo'lsa, unda mana farqini qaraydi mana ikkala narsa. Have something done bilan have somebody do. Kelyapti gapni ochiramiz. Masalan, mana hozir tepadagi gapni qaranglar. I had my essay checked. Nima degani? I had tekshirtirdim. Men inshoimni tekshirtirdim. O'rtada nima kelyapti? Essay. Narsa bo'lganligi uchun undan keyin nima bo'lyapti? Endi qaranglar. I had my teacher check my essay. I had my teacher check my essay. Endi bunda nima bo'larkan? Endi e'tiborli bu yerda nima kelyapti? O'qituvchi endi bu yerga ed qo'shilyapti. Bunda esa o'zi kelar ekan. I had my teacher check my essay. I had my teacher check my essay. Mana bu qoidalar 23-chi va 24-chini solishtiramiz. 23-chida you've had your hair cut. Sochini og'izibsan-a? You've had your hair cut. Chunki o'rtada endi bunda bil bo'lmaydi, chunki cut ikkinchi shakl, uchinchi shakl ham bir xil. Kela mana bu sochi. We are having your our car repair. Biz mashinamizni we are having our car repair. Etobila bu yerda repair nima uchun izga qo'shilyapti? Chunki o'rtada narsa kelyapti, mashina kelyapti. Endi pastdagi gapga e'tibor beringlar. Mana bouncers degani ana va tungi klublarda turadi ikkita kachok. Qaravlar. O'shalar bouncers deyiladi. Men he had the bouncers throw them out of the club. Ha. Men de u deyapti. Ularni ularni klubdan otvorgizgan. Otvorgizdi u. O'zi otvormagan. U mana bu o'sha ahraniylarga otkizib yuborgan. Endi nima uchun bu yerda throw birinchi shakl kelyapti? Chunki o'rtada odam kelyapti. Ya'ni bouncers. Analiga qorachilar. Pasbonlar. Pasbonlarga otkizib yubordi. Xo'p. Qachonki qaylar biror bir odamga aytirib masalan men ofisanga masalan kofe olib keltirdim. I had the waiter. Bo'ladi. Olib kelmoq. Bringmi brod bo'ladi bu? Bring bo'ladi. Chunki odam to'g'ri. I had the waiter bring a coffee. A cup of coffee. I had the waiter bring a coffee. Endi agar kofeni mana bu yerga qo'yib qo'yadigan bo'lsam, I had a coffee. Nima ketadi mana bu? Brod bo'lib ketadi. Xolislar mana bu qo'shilib qo'y. I had a coffee brod. Men kofeni olib keltirdim. I had
the waiter bring a coffee? I had a coffee brought by the waiter. You understand? Sizlerde bana intihar varsa direkt test iç geçişken ileride bana bu yerde 3 tane tutulgen buladı. Bana bu yerde 3 tane tutuladı. Bana bu yerde 3 tane tutuladı. Pasta bring, brought, bringing, brings tutulgen buladı. Ya ki to bring tutulgen buladı. Bana var yani lazım buydu. Bring, brought, to bring. Ama bir tane bring sen turası. Bring yapıp yapsın. Ana. Demek aga mana bu savol ge. Kısmını olamız eken. Bring de olamız eken çünkü adam türüp deyken. Yeni de pastaki variant ki brot olamız eken. Yani bir de variant koşup koyamız. I got de bir ağız gelmeydi bana bu. Bunge kısmını olamız. Bunge to bring de olamız. Demek bana o birinci savolge cevap. İkinci savolge cevap. Bu üçüncü savolge cevap. Demek God'dan keyin ise to kelerken. Yine bir de kayda. İşte oldu kaydamız. Kaylar. Have something neydi? Done. Have somebody do. And get somebody to do again. And get something done bular. Lekin qaylar something bir xil mana uni kelar. Bunday qo'shib qo'ysak ham bo'laveradi mana unga. Agar ortada narsa keladigan bo'lsa have bo'ladimi, get bo'ladimi, done bo'ladi oxiri. Okay? Have something done, get something done. Lekin odam keladigan bo'lsa have somebody do, get somebody to do. Okay. And I'll have you know. I'll let you know bilan bir xil. I'll have you know. Mana buni qaranglar. Have'dan keyin odam kelgani uchun nima bo'lyapti mana bu yerda? Fe'lni o'zi. Ya'ni qaysi qoida ishlatadi bu? Mana uchlovdan. Ikkinchisi have somebody do. Have'ning 33 ta ma'nosi bor. Endi yana ham qiyroqni tilamasak get va have somebody dan keyin ayni ham kelish mumkin. Bunda yoki sabab bo'lma ma'nosi keladi. For example, qo'shiqi bor shunaqa you got me crying degan. You got me crying. Sen beni yıklaşımda sabah buldun, sen beni yıkladın dedi bana bu da. You got me crying. Hop, kiyle bana onda kandayı farkı var. Bunu böyle soruşturamaz. Get somebody to do bular, bana have somebody do bulu yaptı. Yani bir de doing bulu yaptı. Bunda kareyler, adamda çakırı var. Köpünce pulge çakırı, bura bir işimizi kıldıramız o. Tamamız düzelttiramız. Mesela konamızını yıkıştıramız. Yoki sochimizni oldiramiz ana shularga ko'rsatiladi. Lekin qaylar, mana sen meni yig'latding. Endi bunga pul berib yig'latsizmaymiz qator. Masalan, men bu stolni yasattirdim. Bo'lsa unga qaysi biri mana bu tepadagilar ishlatiladimi yoki mana ishlatiladimi? To'g'ri, tepadagilar ishlatiladi. Mana I had this table made. Yoki I had a worker made bu qoladi. Pastagilar ishlatamiz ING. Qachon ING ishlatamiz aka? Mana bu sabab bo'lmoq undamoq. Masalan, you got me crying. Masalan, dadamni men shu ko'ylakni olishga undadim desanglar, qaysi ishlatamiz? Tepadagisini? Endi pastagisini bo'ladi.
Right? Hmm. Bular holat bu biror holatga tushishga majbur bo'ldi bu holat. Masalan, mana bunga ham qaranglar. Mana he had his audience listening attentively. U o'sha auditoriyada yig'ilganlarni e'tibor bilan eshitishga undadi. Pul berib undaganmi? Yo'q, hali e'tibor jamlandi. Biror gap yoki harakat bilan o'ziga jalb qilib olgan. He had his audience listening. Xo'p, ko'rasizlar, juda ham qiyin tanlash. Mana bu yerda qaranglar. O'sha tutturgan bo'lsa, endi bergan olasizlar ekan, ing olasizlar ekan. Chunki bu yerdalik pul berib qildirmayapti-da. Mana u qachon samarali tuzib bo'lar ekan? Ko'proq o'sha biror bir odamga biror ishchiga yoki biror bir odamga qildirganimizda mana shunda have somebody do something. Okay, that's why please be attentive. Be attentive. It's your fault. It's your own fault. It's your own fault. This is bo'ladi. Bu seni o'zing aybing. Yoki you asked for it. Sen buni o'zing tilab olding, o'zing so'rab olding degan. Okay, you asked for it. Masalan, anyone who drives while they are drunk, drunk degani ichib olgan. Mast holatida haydayotgan har qanday odam o'ziga nima qolyapti? Jazasi o'ziga tilab olgan bo'ladi, bilib qo'yinglar. Okay? Yo, avariya bo'ladi yo, gayga tushib. Okay? Masalan, kimdir jal, hey, you're asking for it. O'zing tilab olyapsan, o'ziga ham bo'ladi. You're asking for it. Okay? You're asking for trouble. Yoki xolasiz, mana unda ishlasam mumkin. You're asking for trouble. Bu ham shu muammo. O'zing muammo tilab olyapsan. Mana look Paul degan oshna. Hey, oshna, o'zingga yomon bo'l. O'zingga hozir o'zingga yomon bo'l. O'zing tilab olyapsan muammo. Bizlarga senga muammo kerakmi deyshadi? Mana drinking alcohol before driving. Boshda minishdan oldin speed limitlar ichish bu asking for trouble, o'ziga tilab olish. Okay. If you travel alone, agar bu ko'chadan o'zing yolg'iz yurib turgan bo'lsang, demak sen you're asking for trouble. O'zing tilab olyapsan. Okay. Now, let's come back to our lesson. Darsni qaytamiz. So, birinchisi, olasiz. It's your own fault. Okay, you're asking for it. O'zing aybdorsan bo'ladi. Now, this is how we do it. So, let's conclude our topic for today. Qani bir mavzuyimizni qoidalarini bir eslab olamiz. Demak, yangi yil kelyapti, o'shanga bob mana bu we are having dan boshlaymiz. We are having a cake made dedik-a. Biz tort pishirtiryapmiz. Endi mana bu yerga deylik my neighbor qo'shnimizga to'rt pishirtiryapman bo'lsa nima bo'ladi unda? I'm having my neighbor nima bo'ladi mana bu yerga? To'g'ri, make aytib beramiz. Mana bu yerda made, mana bu yerda we are having my neighbor make a cake. Farqi nima? Biz bu yerda to'rt pishirtiryapmiz. Kimgaligi noma'lum. Endi bir qaydi biz qo'shnimizga to'rt pishirtiryapmiz. Endi keyingisi nima o'tdi? Get. Endi xuddi shu gapdi. Mana bu yerda we are getting bo'lsa nima qilar ekan? To'g'ri, we're nima qilar ekan? To. E'tibor beringlar, mana bu yerda getting bo'lsa bu yerda we are getting my neighbor to make. Agar mana bunday gap bo'lsa-chi, mana bu yerda mana bu yerda getting bo'lsa-chi. To'g'ri, bunda o'zgarmaydi. Chunki baribir narsa kelyapti o'rtada. Shuning uchun we are getting a cake made. That's right.
Ortada narsa kelsa having bo'ladimi, getting bo'ladimi, have mi, get mi o'zgarmaydi. Odam kelsalik o'zgaradi. Endi haligi ma'nosi getni, ya'ni ana men oyimga yalinib to'r pishirtirdim. Endi bunga nima bo'ladi? I got my mom to make a cake. Or keep me cake. Look. Mesela, I got his sister to help him with his homework. O, sinisini kaçan kibarlar gönderdi. Ko'pincha avrab haligi mana qilib beraman mana qilib beraman avrab mana saqlab qilib ko'ndirsa unda o'shanda goddan keyin mana u he got his sister to help him u singlisini yordam berishga ko'ndirdi he got his sister to help him bunday holatda ing ham ishlatsa bo'laveradi to do ishlatsa ham bo'laveradi ko'ndirdi ma'nosida hattoki masalan deylik mana moshinalarga nima ishlatamiz qaylar I couldn't get the car to start. Moshina bo'lsa ham qaranglar, moshina bo'lsa ham. Tusha deyapmiz. Mana men moshinamni yurgiza olmadim bu yerda. Nima uchun? Mana undan nima farqi bor? Nimaga masalan, mana o'rtada moshina kelsa ham, mana bu yerda uchinchi shakl keldi, nima uchun bu yerda uchinchi shakl kelmayapti? Yo'q. Yo'q, aytdimki, ma'nosiga to'g'ri beringlar. Masalan, mana u Çünkü şekil kaçan kiladı. Kaçan ki bırak bir adamda pülge. Bu hali ki çünkü köndürüp avramaz mı? Biz pülge yıkıl. Mesela ben tamamen düzelttirdim. Çakır pülge düzelttirdim mi? Bunda ne oldu? Feli üç şekil kiladı. Peki çünkü ülkem ki düzelt bir gel iltimaz deyip düzelttirsem ki. Bunda halesiler tu ya ki halesiler inci. You understand? İsmail, sizler deyince bana karayın bana. Ben onu hanımını sinimde tozalattırdım. Bu ise... bana tepe deyip oladım ya ki birin bunu keladım. Bana, aa. Ayette ben sinimde hanım tozalattırdım. I... Ötge zaman I got my sister to clean. Yok ki cleaning yapıl oladı. To clean yok ki cleaning the room. Xonani sinimga tozalattirdim. Bu yerda men uni ko'ndirib, tozalay bersang, shikoyat beraman deb tozalattirdim. Endi biror ishchiga, masalan, cleaner, cleaner tozalovchi. Ana shuni chaqirib tozalattirdim bo'lsa-chi endi. I got a cleaner. Bo'ladi endi? That's right, to clean. Endi to'g'ri bunday qilamiz unda. Mana senda my room. I got my room, nima bo'ladi endi? That's right, clean it. I got my room, clean it. Hop, mana qara, you'll never get him to understand. You never get him to understand. Sen hech qachon unga tushuntira olmaysan. Tushuntirishga, tushunishga ko'ndira olmaysan, ya'ni ki ağır ağır şunu duramıyorsan, bunu ağır ağır şunu duramıyorsan. Can you really get the old car going again? Yani bunu eski maaşından yürgüze alıyorsan mı? It's not hard to get him talking. Bunu gebertiriş. Kıyınmaz. Bu ama onu tut açtı. Okay, it's not hard to get him talking. Okay. Masalan, politsiyachilar aytadi, biz uni gapirtirishimiz kerak, sirlarni bilib olishimiz kerak demoqchimiz. Ular nima deydi-ki? We need to get him talking. Ha, bitta yegandan keyin gapiradi, deysiz unda. We will get him talking. Mana uni aytib beringlar, ya'ni u hair bilan bir xil. I must get my hair cut. Men sochimni oldirishim kerak. That's right. I must get my hair cut. I'll never get all this work finished. Bu işlerin hiç can? Get your
Homework. Ne oldu endi? Yuva seni bacardı sen. Get your homework. Yok. Bacardı. Done, that's right. Hey, get your homework done. Hey, get your homework done. Yuva seni bacardı. That's the rule. So it's not so difficult. You need to practice it from. Okay, for example, mana men aytdik masalan dadamga ko'ylak oldirdim, yangi ko'ylak. I got my dad to buy a new dress. I got my dad to buy a new dress. Dadamga men yangi ko'ylak oldirdim. Right, sorry, here, pay attention. And I made my dad. Bolsa unda buy bo'ladi. Hop. Etobeylar getdan keyin to kelar ekan, made'dan keyin keldi o'zi kelar. I made my dad buy a new dress. Men dadamga yangi ko'ylak oldirdim. Bunda farqi made kuchliroq, majburiyat bo'lib qoladi ko'proq. Okay? Dadam majbur qildim shu yangi ko'ylak olib berishiga. Got, bu shunchaki oldirdim, dadamga yalinib oldirdim yoki iltimos qilib oldirdim. Made bo'lsa, masalan, dadam meni majburlab yuvdirdi, yuvmayman desam ham bo'lsa, boshlanadi. My dad made me wash the car, clean the car. My dad made me wash the car. Dadam moshinani majburlab yuvdirdi. Endi shunchaki dadam meni moshinani yuvdirtirdi bo'lsa-chi? To'g'ri, unda mana nima bo'lar ekan? To'g'ri, to wash. My dad got me to wash the car. My dad got me to wash the car. Yuvdirdi, shunchaki. Bor yuvib qo'ydi, yuvdi. My dad made me wash the car. Majburlab yuvdirdi. Masalan, make-ni 10-chi ma'nosiga qaraydigan bo'lsanglar, mana they made me repeat the whole story. Ular meni butun hikoyani qaytadan aytib berishga majbur qilishdi. Okay? He never cleans his room. Mana he never cleans his room. Hech qachon xonasini tozalamaydi. Uni oilasi, his mother never tries to make him. Uni majburlashga ham harakat qilmaydi. Uni ko'rmaydi hech. Azimat, tell me, look. Biz o'qituvchimiz shu kitobni o'qishga majbur qildi. Read, you're right. Read the book. This book. Our teacher made us read the book. Okay? Good. Okay, look. Get something done, ham qaraylar. Xana shu holat ishlasak bo'lar ekan, ya'ni mana when are you going to get the roof repaired? Tomni qachon tuzatmoqchisan? You can also use get something done instead of have something done. Have o'rniga getni ishlatsak ham bo'laverar ekan. Hop. Keyin have something done, get something done ba'zida noxush holatlarga ham ishlatamiz. Masalan, Paul and Karen had their bags stolen. O'g'irlatib qo'yishdi. Paul bilan Karen sumkalarini o'g'irlatib qo'yishdi while they were traveling. Sayohat qilayotgan paytda. For example, Gary had his nose broken in fight. Gary burnini sindirib oldi. Urushda. Qachonki boshqa odam bajarganda ishlatsanglar bo'laveradi. Masalan, Gary broke bilan farq bor. Gary broke o'zi sindirgan bo'ladi. Gary had his nose broken. Burnini sindirib oldi, yoki boshqa odam sindirgan. Yoki masalan qaylar. Paul and Karen had the bag stolen. O'g'irlatib qo'yishdi. O'zbeklarda farq bor. O'g'irladim bilan o'g'irlatib qo'ydim. O'g'irladim, o'zim o'g'irlaganman, o'g'irlatib qo'ydim. Boshqa odamga o'g'irlatib qo'ydim. That clear?
Mana have you ever had your bike stolen? Hiç velosipedinizni o'g'latib qo'yganmisiz? Endi have you ever stolen a bike masachi? Hiç o'g'latganmisiz? Have you ever stolen? No. Have you ever had your bike stolen? Right? Mesela siz hiç telefonunuzu sindirip qo'yganmisiz bo'lsa? Have you ever broken your phone? Doğru, head bo'lmaydi. Have you ever have you ever broken your phone? And have you ever had your phone broken bo'lsa, birortasiga sindirib qo'ygan, sindirtirganmisiz bu bola g'alat eshitdilar. Okay? So, for example, masalan, men qo'limni jarohatlab oldim. Futbolda. I got my arm injured. Look. And I injured my arm. The farkı. I injured my arm. I got my arm injured. I injured my arm. Özüm şikayet oldu. Ben futbolu yaptım. Özüm yaptım. And I got my arm injured. Şu futbolda kimler bir şikayet oldu? Lakin burada size bana I got my arm injured. Başka adamlar gibi burada işini becerdirgenimizde. Mesela asosiy farkını bilishimiz kerak. U ishchi bo'lib bajartiryapmizmi yoki prosta ukamizga yoki tanishimizga ko'ndiryapmizmi? O'shanda farq bor. Ishchiga bo'lsa nima bo'lar ekan? Undan keyin I have fe'l o'zi kelar ekan yoki getdan keyin mana getdan keyin esa to kelar ekan. That's right.